Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. 16 iyun To'rtko'l dehqon bozoridan boshlaymiz videolarni. Like'lar bilan qo'llab-quvvatlab beramiz, obuna bo'lmaganlar bosib qo'yamiz, подписаться tugmachasini do'stlar. Vallahi yana. Voh, voh, isini qarama. Ajoyib. Sen ayıp tutma, sen ayıp tutamıyorum. Assalomu alaykum. Qovun, bana qovun kesip Necha bo'ldi bu boshliq? 3,5 ming so'm optim var. 3,5 ming. Gigant sort. Gigant, nerniki? Şabbazlıkı. Abbazniki yana do'stlar, 3,5 ming so'm. Tuni olib yeb ko'rdik bundan. 4 kilo bunun meydası. Ha, maydasi 4 mingdan. 4 kilo. 4 kilo. Eng maydasi 4 kilo chiqadi. Iysi lekin shuni urib turibdi. Ha. Gap yo'q. 100 ming tiy. Qovun garantiya. Kelaverasiz. Maza olsun ben Garantiyasi bor. Azon bilan. Kurvaklar chiqibdi, bir chetdan ketaveramiz endi. Tarvuz necha bo'ldi ekan? Assalomu alaykum. Tarvuz 2000 so'm kiloga, optima 1700 so'm. To'g'ri, nerniki? Qashqadaryo. Qashqadaryo. Qip-qizil bo'lib turibdi yana. Kasbam qo'yibdilar pakada. Voy, молодец. Sog'lig'ingizni bersin. Bularni piyozlarni ustini bosib qo'yibdilar. Yaxshi, telefon so'ylashib turibdi. Zamcha. Qachon bo'ldi zamcha? Siznikimi? Menda yana sal murraygan qovunlar ham bor ekan. Yampuq yampuq. Zamchani pulini aytib bering, zamchani. Voy, isini qarang, pulini aytib bering. Assalomu alaykum. Просто necha so'm ekan olacak yo'q, pulini aytib bering, bu video tushirib. Ha. 3000 so'm zamcha, 3000 so'm. Qovun 2,5 ming so'm. Ha, ha, ha. Kelishiladi. Undan ham arzon berasizlar. Beriladi, dehqonchilik usta. Zo'r. Isi urib turibdi. Beriladi, odamlar ko'ngline qarab, yog'dayına qarab uzataveramiz. Hech qanday problemasi yo'q. Olaman desa bo'ldi, beramiz. Ondan bor ekan, optom yeri. Kelishtirib beramiz, xafa qilmaymiz deb turibdilar. Piyozni so'raydi ekan. Qachon bo'ldi boshliq? Mayli, o'tib telefonlashamiz. O'taman, Ravshan aka. Ne? Mayli, o'taman. Pul yo'q, telefon aytolmadim. O'taman, o'taman deyman. Sana geldim ben pazardaman, hozir kelib tushdim. Mayli. Pulni aytib bering opa. Bezovta etdim sizni. Bu Surxondaryodan kelgan dehqonchilik. 5000 5300 qilib beryapmiz. Optima. Optimga. Irig-irig optiz katta. Mana bu maydasini 3000 so'm. Maydasi 3000. Bu sariq 3,5 qilib beramiz. Mana shunda nomerini oling. Ha ha ha, 376. Birinchi qo'ldan. Mana optim olib ketaveradi. Kelishib berasiz, undan ham ozgina kelishasiz baribir. Undan ham kelishtirib beraman, olayotgan havosiga qarab. Aha. Birinchi qo'l. Birinchi qo'l. O'zimizni dehqonchilik. Zo'r. Kelsinlar, kelishtirib beramiz. Shundan optim tarafdan mashinadan kirib kelsangiz, o'sha yerda turibdi mashina. Yaxshi, sog' bo'l. Hey, hali ko'p odam kelmabdi. Men erta keldim men. Yo'q, erta kelmadim. 7 dan 20 minut o'tdi soat. Ilk bozor. Hali ko'p odam ochmabdi. Kechgancha so'm bo'ldi axir. Assalomu alaykum. 6,5. Kartoshka 6500. Maydaroqlari arzon chiqaring kechgani. Arzon. Necha bo'ldi? 3 kilo 10 ming beradi. 3 kilo 10 ming, zo'r. Kelaversinlar. Kelaveradilar. Yeni karamcha so'm? Birinchisi. Tak, piyozni so'radi, piyozni so'radi, kechgan so'radi. Ko'p odam kelmabdi hali bozorga. Shunda optim uydan kelgan meva chevalar turadi, yo'q-ku bugun chota. Shuni qatorlashib turadi o'shada. Pomidor necha so'm yenga solmay? 10 ming so'm. Hali arzonlidan 10 sezon kelmadi hali, to'g'rimi? Yana ozroq vaqt bor, to'g'rimi? Bodringdan? Bodring. 2000 so'm. Ya, banka bosishmada shu arzonlab oladi shunga deng. Hali ertaverni. Handalak. Urib turibdi esa. Ha. Jimjitlik degan masala endi odam oz. Ha, qanday keldik? Optim yara. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Eriklar so'm yenga solmak. Nuqularik bay. Nuqularik. Olma bor ekan. Necha so'm olmang kaz? 3000 so'm. 3000 so'm. Erikning? Erik 6000 so'm. 6000 so'm. Yeşil necha so'm boshqa salom alaykum. Yeşil 7. Chiya yo'q dedilar, chiyadan ko'payib yo'q. Necha so'm bo'ldi chiya? Chiya 1350 19 bo'ldi. 19, oh. 3-4 kun burun arzonroq edi. Az bo'ldi da, Ha. 19 ming so'm chiya bosaman deydi. Bu yil oz bo'ldi deb turibdi, to'g'ri. Tak, olmani necha so'mda deysiz? Olma 4,5 ming. 4,5 ming. Erik nokta yeri. Nuqul erik. Adam var, bana çekmeyelim. Necha so'm ekan pomidorni? Birisi 9'dan, meydesi 5'ten, bular 7'den. Ming chiya. Chiya sezon. Bu yil kam bo'ldi deb turibdilar. Qorallar necha so'm ekan boshliq? 4000 so'm. 4000. Chiyaning? Ha, chiqmadimi hali? Bolgarskiy necha so'm yenga? 7000 so'm, 6000 so'm. 6000 so'm. Olmalara karar. Blogerlar. Şimdi bozor yani. Assalomu alaykum. Ana yaxshimisiz? Ayday. Necha so'm bo'ldi chesnokingiz? 30, 35, 40. Kelib turibmi klientlar? Kelib turibdi. Ko'ribmilar internetda? Ova, ova. Ha, ko'ribmi? Sen ana unani bolasi ekansan, kim edi? So'rashamdan kim edi? Yo'q, bu boshqa bola u. Shundaymi? O, u boshqa bola, yana bir boshqa bloger u. Yaxshi, yaxshi. Sog' bo'l. Sog' bo'l. Urushdan ham tushib ketdik. Ozon bilan uni ko'p odam kelmabdi ema. Mevchi olib berakadi, donga dirmalab ketmang, qassoblar ham yo'q yana. Yopgan qassobxonalar ham yopildi. Bozor hech keladi ekanlar odamlar. Men erta keladi chiqadi o'ylayapman. Endi shundan odam oz emas bu. Shundan bahosini so'raymiz, savdo turibdi boshliq. Sholti laza kerak yo'q. Bugun yo'q, lazer o'xshaydi ha. Shundan palov jildiradi lekin. Burada baliq ko'radi ekanlar sirtdan. Usta savdo etacak bo'lib turibdi-da, shu bezatni indab turibman. Bir kasap ham kelmabdi axir. Bozorning yaxshi yerlarini ko'rsatishmi, yomonmi? Navoni ko'rsatdim deysiz? Ha? Navo deysiz, tushunmadim. Yaxshi yerlarini, yomon yerlarini. Bozornimi? Bozorni borini tushirib o'tibmiz, yaxshi yomon deb tushirilmaydi-ku. Birini tushirib bersang, Narx navoni tushiramiz-ku. endi bularni ham tushirib ber. Qaysini tushiring? Bu shu tafakkurlarni tushirib. Ne faydasi bu onu tushirganni? Aytasiz. Bastık şunu bakalarını çırp çırp ketin de sen bize de. On şöyle getir. Şunu bir minut tuttun şunu. Bizlere ne verdi? Jalba verdi muzika. Seçke. Seçke mallara, tavuklara. Mallara tavuklara. 2800 kaltara 2,5. Kaltara 2,5. İnan bu yiğit ağan. Ha bu yiğit onu. Köp alsa 2700-800 veremiz. Kese boladı bana. Yarma. Bu ne yarma dedi. Yarma. Hı hı. Bu 4'ten veremiz. Bana ovkata getirdi polni. Ovkata polni ulan boladı. Ulan boladı. Bir hafta yine bundan iyi rakı 5000'den veremiz. 5000 so'm ekan. Ya bu lazerni yarması. Bu Ulan 6000 köp ana 5000 veremiz. Ha. Kalavat bitti. Şimdi getir. Lazer. Lazer 20 so'm, kaltası bilan alsa 18. Yine acayip palov jildiradi bundan. Gap yo'q. Yine elenge. Elenge 13, köp alsa 12. Köp alsa 12 gelişilgan holda. Yine bular yine. Bular 8700, 8,5 beramiz. Yani bular 9,5, kaltası bilan alsa 9. Kelishtirib. Bu yoqi 10'dan beradi oğlum. 10. Bular Nukus burunchi ko'p. Hammasi Nukus zo'r bo'lishi. Palov bo'ladi. Dana-dana, ha. 10 so'm. 10 so'm. Shunda lazer, eng zo'ri lazer-ku. Ha, 20 so'm. Lazerni ham qilich degan fe'li deydi, shu shumi shu qilich degani. Shu ustamız yana kelaverasizlar, yana shu bozorga kirasizlar, bir de qassobxonalarning yanında. Xo'p, go'shtdan bahosini bilasiz aka, go'shti yo'q ekan. Shu bilan endi ili videomizni tugatamiz, ili hozir chiqib ketishinim yo'liqsa tushiraman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.